Bugun sizlar bilan ellips asbobi bilan tanishamiz. Ushbu asbobning asosiy maqsadi va vazifalarini ko'rib o'tamiz. Demak, chap tarafda 3-chi bo'lib joylashgan ellips asbobini tanlab olamiz va xuddi shunday sichqonchaning chap tugmasi bilan o'zimizga kerakli tarzda ellips chizib olishimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi chizgan shaklimiz ellips shaklida hisoblanadi. Agar biz doira shaklida chizmoqchi bo'lsak, avvalgi videolarimizda aytib o'tganimizdek, shiftni bosib sichqonchaning chap tugmasini tortishimiz orqali biz doira shaklida ham chizib olishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi xuddi shunday V tugmasini bosib, selectni tanlab olib, keraksiz ellipsni tanlab, o'chirib tashlaymiz va e'tibor bersak, bunda ham xuddi rectangle imkoniyatlari xususiyatlariga o'xshash xususiyatlar mavjud ekan. Hozir biz birozgina boshqacharoq xususiyatlarni ko'ramiz. Aynan qanday xususiyatlar deyilsa, bu xususiyatlar borderga tegishli bo'lgan xususiyatlar. Misol uchun borderni o'lchamini o'zgartiraman, taxminan 10 piksel qo'yaman va ushbu o'lchamni birozgina holatini ham o'zgartirishim kerak bo'ladi. Misol uchun, hozir e'tibor bersak, border inner stroke holatida turibdi, ya'niki inner stroke bu ya'niki doirani ichida. Rangini ham biroz kiritib o'zgartirib olaman. Taxminan mana shunaqa boshqacha rangga qo'yib oldim. Ana endi keyingisi outer stroke, bu doiradan tashqariga chiqaradi. E'tibor bersak, chetidagi o'sha liniyani doiradan tashqariga chiqaryapti. Ana endi central stroke bor, ya'niki bu markaziga e'tibor bersak, mana doiraning tashqarisida ham, ichkarisida ham emas, yarmida turibdi. Mana birozgina ochroq qiladigan bo'lsak, markazida ko'rinayotganligini sezishimiz mumkin. Ochroq qilganimda e'tibor bersak, qayoqdan o'zgartirayotganligimga e'tibor beringlar. Xo'p, ana undan keyingi narsa, mana tashqarisidan va mana ichkarisidan. Xuddi shunda ham farqlasak bo'ladi. Endi keyingi narsa, keyingi qismi bu e'tibor bersak, butt cap, keyingisi rounded cap, undan keyingisi projecting cap degan narsalar bor ekan. Bularni tushunib olishimiz uchun buni birozgina uchini ko'rishimiz kerak. Ya'niki hozir bu to'liq bir-biriga ulangan holatda tasvirlangan border, ya'niki chetidagi liniya. Misol uchun men dash beraman. Dash nima desa, uzuq chiziq hisoblanadi. Misol uchun 10 pikselli mana bitta dash berdim. Ya'niki har bitta mana shu deylik uzuq-uzuq chiziqlarni uzunligi 10 pikseldan hisoblanadi. Gapini esa oraliq masofasini esa 20 beraman, ya'niki 20 piksel oraliq masofada joylashgan har bitta uzuq chiziq. Endi o'sha uzuq chiziqqa endi burchaklariga cap bersak bo'ladi. Mana rounded cap qiladigan bo'lsak, mana uchlariga e'tibor bersak, rounded holatda tutashgan. Endi bu yerda yana capni boshqacha ko'rinishi bor. Birinchi bot cap. Bu nima qiladi? Ya'niki bu e'tibor bersak, faqatgina kichkinagina asosini o'zini ko'rsatadi. Keyingi projecting cap esa birozgina uzunroq qilib ko'rsatadi. Shundan farqlab olsak bo'ladi. Rangini hozir to'qroq qilaman, qoraroq rangga bo'yab olaman. Mana aniqroq ko'rsak bo'ladi. Xo'p. Bunaqa holatda ham tasvirlasak bo'ladi. Mana misol uchun bir qiladigan bo'lsak, nuqta shakliga o'tib qoladi. Xuddiki nuqta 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 bo'lib tasvirlanadi. Oralig'ini ham 10 ga qo'yib olaman yoki boshqa 30 beraylik, qanaqa chiqadi. Mana 30 bersak, mana bunaqa tartibda ko'rinyapti. Xo'p, ana endi keyingi boshqa qirralarni ham ko'rishimiz mumkin. Buni ko'rib olishimiz uchun esa biz alohida qirrali shakl chizishimiz kerak bo'ladi. Rectangle'dan ham birozgina misol ko'ramiz, shuni tushunib olishimiz uchun. Mana bitta rectangle chizdim. Rectangle'ning borderini ham qalinroq qilaman, taxminan 20 beraman. E'tibor bersak, ana endi birinchi holatda qirrali meter join bo'lib turibdi. Burchaklariga e'tibor bersak, keyingisi rounded join qilamiz. Mana rounded join qilsak, avtomatik o'sha biz mana bunaqa qilib qayirmasak ham o'zi qayrilib qoladi, e'tibor bersak. Keyingisi bir kesik holatda tasvirlaydi. Mana shu keyingi qismi, oxirgisi bevel join deb nomlanar ekan. Xo'p, mana shunday holatda ham rectangle'ni yoki shape'ni borderidan foydalanishimiz mumkin. Xo'p, bundan tashqari birozgina yana ba'zi narsalarni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Mana alohida yangi shape, ya'niki ellips chizib oldim. Bu ellipsni deylik
liniyalarini uzishimiz yoki liniyalarini bog'lashimiz ham mumkin bo'ladi. Buning uchun select tugmasini tanlab olamiz, select imkoniyati bilan. Ustiga 2 marta bossak, buni asos nuqtalariga o'tadi. E'tibor bersak, mana shu doiraning asos nuqtasi tepasi ushlanib turibdi. Va e'tibor bersak, yo'naltiruvchi, qisqasini aytganda yo'naltiruvchi nuqta deyiladi o'zbek tilida. Xuddi shu yo'naltiruvchi nuqtalarini qiyshaytirishimiz orqali shaklini o'zgartirishimiz mumkin ekan, e'tibor bersak. Yoki asos nuqtasini o'zgartirib ham buni shaklini deylik tuxumsimon yoki boshqa ko'rinishga o'zgartirib olishimiz mumkin. Yoki mana shu nuqtani olib tashlashimiz mumkin. Backspace bilan bir marta bossak, tepadagi nuqtani olib tashlandi. Agar tepadagi nuqtani uzib tashlamoqchi bo'lsak, biz bu holatda alt tugmasini bosib va backspace'ni qo'shib bossak, bizda o'sha hududdagi nuqtani, ya'niki bir tarafdagi nuqtani olib tashlaydi. Shu holatda mana chiziq uzildi. Yana uzmoqchi bo'lsak, yana qaysi nuqtani tanlaymiz? O'zimizga kerakli bu nuqtani va backspace'ni o'zini bossak, shundoq uzib ketyapti. Ya'niki bizga qaysidir qismi yarmi kerak bo'ladigan bo'lsa, shu tartibda uzib olamiz. E'tibor bersak, mana ichiga rangni bo'yaydigan bo'lsak, e'tibor bersak, mana shu holatda uzilganligi uchun to'g'ri chiziq o'tib ketyapti bu yoqdan. Aha, ana endi asosini shundoq o'zgartirsak, mana umumiy shakliga ham o'zgarishlar kirib ketyapti, e'tibor bersak. Mana shunaqa holatda. Yana bir narsani ko'rsatishim kerak. Mana doirani chizib oldik. Biz select imkoniyatini o'tib olamiz va ustiga 2 marta bosib, alohida yana bu yoqdan asos nuqta qo'shishimiz mumkin bo'lyapti. Ustiga selectni olib boradigan bo'lsa, mana ustiga 1 marta bosaman, asos nuqta qo'shdi. Asos nuqtani kerakli hududga joylashtiraman va ustiga 2 marta bossam, yo'naltiruvchi nuqtalar yo'qoladi. Mana. Mana shunaqa holatda ham tasvirlasak bo'ladi. Mana yana bittasini xuddi shunaqa qilib tagiga joylashtirib olib, ustiga 2 marta bosaman. Mana shu holatdagi shaklni ham chizib olishimiz mumkin bo'ladi. Bularni barchasini amalga oshirish uchun biz shaklning ustiga 2 marta bosishimiz kifoya qiladi. Buni xuddi shundoq rectangle'da ham amalga oshirish mumkin bo'ladi. Rectangle'ni chizib olganimizdan keyin xuddi shunday select tool'ni olib, uning ustiga 2 marta bossak, yana buni ham asos nuqtalariga o'tadi. Asos nuqtalaridan o'zimiz nuqta qo'shib, o'zgartirishlar kiritib ketishimiz mumkin bo'ladi, xohlaganimizcha. Bu albatta bizga murakkab turdagi shakllarni chizib olishga ham, tayyorlab olishga ham yordam beradi. Demak, ushbu darsimizda Ellipse Tool'ni ko'rdik va Ellipse Tool'ga bog'liq bo'lgan ba'zi murakkab bo'lgan imkoniyatlari bilan ham tanishdik. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.